Zor kervan yo'lida yetim botadik. Intizor ko'zlarda halqa halqa yosh. Eng kichik zarradan Yupitergacha. O'zing murabbiysan. Xabar ber, quyosh. Uzilgan bir kiprik abad yo'qolmas. Shunchalar mustahkam xonayi xushid. Bugun sabza bo'ldi qishdagi nafas. Hozir qonda kezar. Ertagi umid. Hoki aljir tugab, qovun g'arq pishgan, baxtli tong otar choh uni kuzatdim. Bir mal'un gulshanga qadam qo'ymishkan. Joni bir jondoshlar qolarmidi jim. Unda yetuk edi meros, mard, g'urur, ostonani o'pib qasamyod qildi. Ukalarin erkalab, o'zimday mag'rur, ya'ni obod uyimni u Dilshod qildi. Iblisning g'arazi bo'lgan bu urush albatta yetadi o'zim boshiga. O'g'lim omon keladi, g'olib, muzaffar, gard ham qo'ndirmasdan qaro qoshiga. Ne qilsa ota men meros hissiyot, jondan sog'inishga uning haqqi bor. Kutaman uzoqdan ko'rinsa bir ot kelyapti deyman. Ko'rinsa g'ubor. Bahor novdasida bo'rtgan har kurtak sog'ingan ko'ngilga berar tasalli. Ko'chalar qomati eslatganidek nafasin ufurar tong otar yeli. Kechqurun osh susak bir nasiba kam. Qo'msayman birovni, alla kimimni. Doimo umidim bardam bo'lsa ham ba'zan vasvasalar bosar dilimni. Balki bir g'alat o'q yo xavfu xatar xazinayi umrimdan yo'qotdi olmos. Yo'q, u o'lmas, qadami olam yaratar. Hayoti bu olam sizu bizga xos. Tong otar chog'ida juda sog'inib bedil o'qir edim. Chiqdi oftob. Loyqa xayolotlar chashmaday tindi. Pok-pokiza yurak bir qatra suv. Oroq-u gulqaychi istak ko'tarib, qovrimni bosishga boqqa jo'nadi. Pasharchi qo'shni qiz uning sevgani mayus bosar edi orqamdan odam. Bog'da sarvinozim yo'q edi garchi. Ko'makchim arg'uvon yoring Nafisa, seni sog'inganda qildim gul payvand. Bu bahordan hayot olardi bo'lsa. Dur bo'lib taqulur yorning bo'yniga. Sadafday ko'zimda behuda bu yosh. Ikkoving ikki yosh, labing labiga qo'yar vasvasamdan kuladi quyosh. Sizlarni keldi deb eshitgan kuni o'zing to'qib ketgan katta savatda to'latib shaftoli uzib chiqaman. G'alaba kunlari yaqin albatta. Yayov ko'ksim ochiq, boshda shaftoli, xuddi mo'ylavingdek mayin tuki bor. Har bitta shaftoli misoli kulgu, shafaqday nim pushti, sarim beg'ubor. Suyganing labida reza ter kabi, unda titrab turar sabuhiy shabnam. Munchalik mazani topa olmaydi, uyquda tamshangan chaqaloqlar ham. Ey o'g'lim, jonginang salomat bo'lsin. O'z bog'ing, o'z mevang, danaging saqla. Shu meros bog'ingni o'z qo'lingga ol. Menga topshirilgan merosiy haqla. Bog'da tovus kabi xiromon bo'lib, umid danagini birga ekingiz. G'olib kelajakni sarir. G'olib kelajakni sayr qilaylik. Mushfiq onaginang bilan ikkimiz.